Tosh taqdirlar serialining rejissyori kim? Buni bilmasam men qanday ijodkor bo'lib yuribman? Tosh taqdirlarda o'ynamagansiz-ku. 50 yillik qilaylik. Yuragim urib ketyapti, tezroq ayting. 7-ting savolga noto'g'ri javob bo'ldi. Bu yerga ko'zingizdi sizni. Mani bars tomoshabinlar. Biz 10-ing savolga yetib keldik. 1.5 million so'm to'g'ri javob uchun. Gap pulda emas. Mehnat qilib ketardi. Qaysi variantni tanladingiz? Sandal yonida xomush o'tirdi. To'ppa to'g'ri javob. Gap bo'lsin demas. Mening yurtim telekanalida xizmat doirasidan tashqarida millioner shousi va bugun studiyamiz mehmoni xonanda, aktyorlikdan tashqari O'zbekiston mahallalari uyushmasi mahallalarda ma'naviy, ma'rifiy ishlarni tashkil etish bo'limi boshlig'i Anvar Sobirov xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xo'sh, qanday bo'lyapti mana shunday lavozim bilan sizni endi demak e'lon qilishlari? Bu mas'uliyat. Endi qaysidir ma'noda har bir jaranglagan paytda, aha, qaytadan his qilaman o'sha mas'uliyatni. Aha. Ha, endi bu shu jarangdorligi darajasidagi mas'uliyat ham borda. Chunki mana hozir respublikamiz hamma joylarida 9450 ta mahalla borda respublikamizda. Shu har bir mahallada hurmatli prezidentimizning mana shu qarorlari bilan endi mahallani sahnasida o'sha eng ko'zga ko'ringan san'atkorlar, eng yaxshi teatr sahnalari, eng premyeralar, kinolar tuman markazida emas, shahar markazida emas, balki eng o'sha chekka qishloqning chekka mahallasidagi sahnalarida ham bo'lishi kerak o'sha narsa degan bizning oliy maqsadimiz sari hozir tinimsiz mehnat ketyapti. Gap bo'lishi mumkin. Sizning asosiy vazifangiz, lavozimingizdan kelib chiqadigan bo'lsak, demak, xalqni kayfiyatini ko'tarish va ularga ma'naviy, ma'rifiy ko'ngilochar dasturlar taqdim etish. Xuddi shunday. Lekin sen mana katta lavozimda ishlaysan deb sizga boshqa bir vajlar bilan, yumushlar bilan endi keladiganlar, murojaatlar bilan keladiganlar bo'lishi mumkin. Yo'q. Ularga nima deysiz? Endi misol uchun to'g'ri, misol o'sha tashkilotda ishlaysan, bunaqa yordam berib, yo'limizni asfalt qilib ber deyishlari mumkin. Mumkin, mumkin. Yoki bo'lmasam qayerdadir bir muammo bor, elektr muammosi bilan chiqishlari mumkin, chiroq o'chib qolsa. Chunki bizda mana hozir yaqinda shunaqa ish olib borilyapti. 24 soat qo'l markazi ishga tushadi. Aha. Bunisida ish borilyapti. Bundan keyin xudo xolasa hech bir fuqaroni mahalladagi aholini har qanday muammosi, katta kichik muammosi mahallaning ichidan chiqmasdan hal bo'ladi. O'shaning uchun, juda katta harakatlar bor. Bu muhtaram prezidentimizning shuning qarorlari borki, bundan keyin shu hech bir aholi haligi o'zi bilmagan tashkilotlarda haligi tentirab yurmasligi kerak. O'shaning uchun meni sohamda ham misol uchun keladi fuqarolar, shunday siz aytgandek boshqa bir menga haligi taalluqli bo'lmagan bir muammoni aytib, men ularni o'sha meni tashkilotimdagi o'sha ish bilan shug'ullanadigan bo'limga demak uchrashtirib qo'yaman yoki o'sha qabul qiladigan kunlarini aytib, ularga qo'limdan kelgancha baribir yordam ko'rsataman. Juda ko'plab siyosiy doira vakillari bilan, deputatlar, senatorlar bilan, vazirlar bilan suhbatlashganman va o'sha kayfiyat sizda ham paydo bo'lgandan ochig'ichdan xursandman. Bugun lekin demak ijodkor Anvar Sobirov bilan suhbatlashamiz. Demak millioner shousida 10 ta savol bo'ladi. Har bir savolda 4 tadan variantlar bor va savoldan keyingi savolga mablag' oshib boradi. To'g'ri javob uchun pul mukofoti bor va sizda 10 ta savol davomida ikkita imkoniyat bor. Biri bu 52 yillik, ya'ni 4 ta variantdan ikkitasini olib tashla deyishingiz mumkin yoki do'stimga qo'ng'iroq imkoniyatdan foydalanishingiz mumkin bo'ladi. 10 ta savoldan 6-10 savolga noto'g'ri javob bersangiz pullaringiz kuyishi mumkin. Tushundingiz? Tushundim. Tayyor bo'lsangiz men savollarni o'qishni boshlayman. Harakat qilaman. Bu loyihamizda ikkinchi bor mehmondasiz. Bundan juda ham xursandman va rozilik bildirib kelganingiz uchun minnatdorligimizni bildiramiz. Men savollarni o'qishni boshlayman. Savollarimiz san'at, madaniyat, media, kino, teatr bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Birinchi savol. Diqqat qiling. Xonanda Hosila Rahim va ijodini qaysi qo'shiq bilan boshlagan? A variant Jon Jon. B variant Bigul. C variant Kelgin Yor. D variant Ko'pkari. Qo'shiqlarni qaysilar sizga tanish? Men ikkitasi tanish. Bigul tanish. Bigul tanish. Bu tashrif qog'ozlari bo'lgan. Tashrif qog'oz. Endi hammada ham ijodkorda ham birinchi qo'shig'i haligi tashrif qog'ozi bo'lib qolmasligi mumkin. Shuning uchun Bigul deb o'ylamayman. Undan oldin ashulalar aytgan. To'g'ri.
Menimcha yana bitta o'qing. Jonjon, Bigul, kelgin yor, ko'pkari. Kelgin yor. Kelgin yor. Eshitganmisiz bu qo'shiqni? Qulog'imga chalingan. Men sizni ko'p chalg'itmayman. Birinchi savol uchun belgilangan pul mukofoti 300 ming so'm. Va bu javobingizni qabul qildim. Sababki, javobingiz to'ppa-to'g'ri. Gap bo'lishi mumkin emas. Sağ olun. Hisobingizga 300 ming mablag' yozildi va biz ikkinchi savolga o'tamiz. Diqqat qilasiz. Ikkinchi savol. Tutash taqdirlar serialining rejissyori kim? A variant Zamira Begimqulova, B variant Ibrohim Rasulov, C variant Ali Hamroyev, D variant Yolqin To'ychiyev. Buni bilmasam men qanday ijodga bo'lib yuribman? Aha, Zamira Begimqulova. Tutash taqdirlarda o'ynamagansiz-ku? O'ynashatmas, lekin bilasiz. Albatta. Vaqtni cho'zib o'tirmaymiz. Qabul qildim va hisobingizga 500 ming yozildi. Gap bo'lishi mumkin emas. Ayni paytda umumiy hisobda 800 ming puliz bor va 3-chi savolga to'g'ri javob bersangiz, yana 800 ming qo'shiladi. 3-chi savol, diqqat qiling. Haft paykar iborasining ma'nosi. A variant qush tili, B variant yetti xazina, C variant yetti go'zal, D variant sirlar xazinasi. So'z nima desiz? Haft. Haft paykar iborasining ma'nosi. Haft paykar. Haft paykar. Ma'nosi. Yetti xazina. Menimcha, yetti xazina. Yetti xazinamikan yoki yetti go'zalmikan? Ha, yetti go'zal. Paykar deb turibdi. Paykar go'zal. Paykar. Haft degan, ha? Xali paykar dedi-ku. Aha. Xali paykar. Yetti go'zal. Yetti go'zal. Yetti go'zal. Javobingizni o'zgartirmaysiz? Yo'q. Siz bilan nimagadir ko'rsatuv qiziq bo'lmayapti, hammasini topib qo'yasiz. 3-chi savolga ham to'g'ri javob bo'ldi. 800 ming so'm hisobingizda bor. 4-chi savolga keldik. Diqqat qiling. Bir kuni uchrading yoningda yoring. Menga so'z aytishga yo'qdir iloging. Ikki yondan ikki o'g'ling quchoqlar, dardlarim aytadi. So'zsiz nigohlar. Ushbu jumla xonanda Mustafoning qaysi qo'shiq matnidan olingan? A variant muhabbat, B variant yaxshimsan ayt, C variant chorsu, D variant kechir. Men birinchisi ham to'g'ri kelyapti, muhabbat ham to'g'ri kelyapti. Yo'q, oxirgisi muhabbat deylik, yaxshilik bo'lsin. Yaxshilik haqida gap ketyapti. Muhabbat, yaxshimsan ayt, chorsu, kechir. Ha, o'ylantiryapti. Chunki ikkitasi juda yaqin to'g'ri kelyapti, muhabbat. Bir kuni uchrading yoningda yoring. Menga so'z aytishga yo'qdir iloging. Ikki yondan ikki o'g'ling quchoqlar, dardlarim aytadi so'zsiz nigohlar. Aha. Yaxshimisan ayt. Qo'shiqlarni eslating endi. Muhabbat. Aha. Yaxshimisan ayt, chorsu, kechir. Yo, chorsu emas, aniq. Aha. Chorsu bu variant yo'q. Yaxshimisan ayt bor, muhabbat bor, kechir bor debdi. Uchalasidan bittasi bo'lish kerak hozir endi. 50-50 qilamizmi? 50-50 qilaylik. Muhabbat, yaxshimsan ayt varianti qoldi. Chorsu va kechirni olib tashladik. Muhabbat yoki yaxshimsan aytdan birini tanlang. Yaxshimsan ayt. Yaxshimsan ayt. Bu 4-chi savol bizda. U uchun 1 million so'm pul mukofoti belgilangan. Ayni paytda hisobingizda 1 million 600 bor. 1 million yaxshimsan ayt. Yaxshimsan ayt. Qabul qilaman. Yuqorida biz keltirgan jumla Mustafoning qaysi qo'shig'idan olingan degan savolga bugungi qahramonimiz yaxshimisan ayt deb B variantni tanladilar. Muborakbod etishimiz mumkin. To'ppa to'g'ri javob. 5-chi savolga yetib keldik. Diqqat qiling. Farsaj filmida Dominik Toretto obrazini gavdalantirgan aktyor. A Paul Walker, D Duen Douglas, C Vin Diesel, D Jason Statham. Dunyo kinosiga uncha qiziqmayman, shunchaki farsajni ko'rgansiz lekin. Shunchaki Dominik Toretto rolini obrazini gavdalantirgan aktyorni ko'rsangiz taniysiz. Ha, ko'rsam tanim, ismlarida adashishim mumkin-da, ismlarida. Paul Walker, Duen Douglas, Vin Diesel, Jason Statham. Menimcha B varianti. Mashinasi benzindami yoki gazdami? Benzinda.
Yana qanaqa variantlar bor? Benzin bor, elektromobil bor. Yana dizel bor. Dizel bor. Aha. Xo'sh, yana gaz bor. Gaz bor. Mana shu to'rtta keltirganingizdan biri mana shu variantlarni birida bor. Variantlarni boshqatdan o'qib eshitib turing. Boshqatdan o'qing. Paul Walker, Dwayne Douglas, Vin Diesel, Jason Statham. Vin Diesel. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Vin Diesel. Yaxshi yordam bo'ldi. Yaxshi yordam bo'ldi. 5-chi savol edi. 1 million 200 ming so'm pul mukofoti belgilangandi. Vin Diesel C variantini tanladilar. Nima deb o'ylaysiz? Albatta, to'g'ri javob. Ana endi qiyin bo'ladi. Endi yordam bo'lmaydi, oldindan aytaman. 6-chi savol. 6-chi savol. Agarda to'g'ri javob bersangiz, 1.5 million qo'shiladi. Ayni paytda hisobingizda, demak, 3 million 800 bor. Voo! Biz mana shu savolda yordam berishimiz kerak edi. 6-chi savol, diqqat qiling. Majnuntol tagiga o'tqazing meni. Qushlar ovozga quloq solayin. Majnuntol tagiga o'tqazing meni. Xayol og'ushida orom olayin. Ushbu jumla kimning she'ridan olingan? A. Usmon Nosir. B. Shuhrat. C. Hamid Olimjon. D. Mir Temir. Yordam bo'lishi uchun mana shu ijodkorlarning, shoirlarning, demak, she'rlarini nomini ham aytaman sizga. Majnuntol tagiga o'tqazing meni, qushlar ovoziga quloq solayin. Majnuntol tagiga o'tqazing meni, xayol og'ushida orom olayin. Usmon Nosir, bog'im. Shuhrat, umid. Hamid Olimjon, hol. Mir Temir, betobligimda. Oxirgi, Mir Temir. Mir Temir, betobligimda. Betobligimda shu nimaga o'tkazing meni, shuni bir hayolimga shunday keldi-da hali. Aha. Qushlar davolasin meni. Haqiqatan qushlar davolaydi-ku hali. Dam olib o'sha yerda bir eslay xotiralarim bilan qolib hali o'zini psixologik nimasini odam o'ziga olib kelib yurish uchun ham bir shunaqa maskanni tanladim ekan deyapman-da, betob odamga ayniqsa bu narsa juda ham yaqin. Majnuntol tagiga o'tkazing meni. Qushlar sayrab. Menimcha shu Mir Temir. Ilohim yaxshilik bo'lsin Mir Temir. Demak, sizning variantingiz Mir Temir betobligimda. Betobligimda. O'zgartirmaysiz. Tavakkal. Tavakkal. Qabul qildim. To'g'ri javob bo'lsa 3 million 800 ga 1.5 million qo'shadi. Noto'g'ri bo'lsa pullar kuyadi. Majnuntol tagiga o'tqazing meni. Qushlar ovoziga quloq solayin. Majnuntol tagiga o'tqazing meni. Xayol og'ushida orom olayin. Ushbu jumla kimning she'ridan olingan degan savol edi. Bugungi qahramonimiz Mir Temirning betobligimda degan variantni tanladilar. Yuragim bo'lib ketyapti, tezroq ayting. Gap pulda emas. Mehnat kiyib ketadi. Tabriklashim kerak. Yo'q, to'g'ri javob bu. Gap bo'lishi emas. Xoyil. Qarang, odam intuitsiyasi. Xoyil, xoyil. Xoyil. Meni qulog'imda buxgalteriya. Aha. Muharrirlarimiz, jamoamiz vakillari, salkam 10 ga yaqin insonlar gapirish imkoniyati bor. Aha. Va siz 6-chi savolni topib qo'yganingizdan keyin vahima boshlandi. Aha. Shuning uchun biroz ozgina tanaffus shu bo'ldi. Biz 7-chi savolga keldik. Diqqat qilasiz. 7-chi savol. Aktrisa Yulduz Rajabova ilk bor qaysi filmda suratga tushgan? Agar to'g'ri javob bersangiz, 1 million 800 ming so'm pul mukofoti belgilanadi. Noto'g'ri bo'lsa, qo'shilmaydi, pullaringiz o'z joyida qoladi. Aktrisa Yulduz Rajabova ilk bor qaysi filmda suratga tushgan? A variant Yuragimdasan, B variant Oy qiz ertagi, C variant Xazon, D variant Turist. Hozir 50-ga 50 deganda nima o'zgaradi? 50-ga 50 variantdan siz imkoniyatdan foydalanib bo'ldingiz. Ha.
yuqorida. Ha, bir marta foydalanaman undan. Bir marta foydalandingiz. Ya'ni bitta imkoniyatingiz bormi qo'ng'iroq qilish? Yo'q. Qo'ng'iroq qilish yo'q. 10-inchi savolga agar noto'g'ri javob bersangiz, hamma pulingiz kuyadi. Ha. Ha, sizlar ham osonlikcha hali bermaysizlar uni. 5 million 300 ming pulingiz bor hozir. Hozir ha, yaxshi. Yaxshi endi. Yulduz Rajabova o'ynagan bo'lishi mumkin yoki turista yoki ikkinchi variant nima edi o'sha? Yuragimdasan, Oy qiz ertagi, Xazon, Turist. Oy qiz ertagida o'ynagan bo'lishi mumkin. Oy qiz ertagidanmikin? Turist emasmi? Shu shu ya, turist ikkalasidan bittasi bo'lyapti-da menda hozir bitta. Yuragimdasan-chi? Yo'q. Nima uchun u paytda u yosh bo'lgan? Ular yuragimdasan, sevgi, nima uni yoshi to'g'ri kelmagan bo'lishi mumkin. A bunda hozir bitta yo u paytda yosh qiz bo'lgan, demak, bolalar, ya'ni o'smirlar filmiga yaqinroq deb taxmin olyapman. Bo'lishi mumkin. To'g'rimi? Nimagadir hammasiga to'g'ri javob berayotgan deysiz. Xo'sh, 7-chi savolda demak, sizni variantingiz Oy qiz ertagi. Oy qiz ertagi. Javobingizni qabul qilaman. Bu 7-chi savol edi. Eslatib o'tamiz, 6-ta savolning barchasiga bugungi qahramonimiz to'g'ri javob berdi. Va nihoyat 7-chi savolga noto'g'ri javob bo'ldi. Aktrisa Yulduz Rajabovaning ilk o'ynagan filmi Xazon edi. Biz 7-chi savoldan o'tdik, 8-chi savolga yetib keldik. Ayni paytda hisobingizda demak 5 million 300 ming pul bor. 8-chi savol. 8-chi savol uchun 2 million so'm pul mukofoti belgilangan. Qani? Demak, Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovning 2009 yilgi konsert dasturi qanday nomlangan? A variant Jondan Aziz. B variant Didor Shirin. C variant Sening darding. Va D variant Mushtarak manzil. Didor Shirin. Didor Shirin. Didor Shirin. Didor Shirin. Nima uchun? Intuitsiya shunaqa deyapti. Shuni aytdiyapti ichimdan bir narsa. Intuitsiya har doim to'g'ri aytganmi? 6-ta savolda to'g'ri javob berdi-ku. 7-chisidan omad yuz o'girgandek go'yo. Shundaymi? Didor Shirin deb o'ylaysizmi? Biz 8-chi savoldamiz hozir. Didor Shirin yoki Mushtarak manzillar ikkalasi yaqin bo'lib turibdi-da menga. Sening darding yoki Jondan Aziz 2009 yil. Oxirgi variantingiz? O'ylantiryapsiz. Hayır, gap so'zimda qoling. Didor Shirin? Didor Shirin. Qabul qildim. O'zbekiston va yana Qoraqalpog'iston, Tojikiston va yana men bilmagan mamlakatlar, millatlar xalq artisti mamlakatimizning madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov ijodining eng qaynagan yillari 2009 yilgi konsert dasturi qanday nomlangan degan savol edi. Bugungi mehmonimiz Didor Shirin deb aytdilar. Afsus. Bu xato javob edi. To'g'ri javob siz yaqinlashdingiz. Mushtarak manzil. Ana shunaqa. Bu 8-chi savol edi. 9-chi savolga yetib keldik. Ayni paytda hisobingizda 5 million 300 ming so'm pul bor. Aktyor Bahodir Murodov Charxpalak serialda qaysi obrazni ijro etgan? A variant Fathulla. B variant Hasan. C variant Egamqul. D variant Sadulla. Nima emas? Oson savol emas. Oson savol, bittasi noto'g'ri javob. Nima? Uni qaysi biri? Nima o'ynagan-ku ustoz? Fathullanimi? Yo'q, yo'q. Sadullanimi? Yo'q. Egamqulni. Egamqulni. Karim Mirhodiyev. Karim Mirhodiyev o'ynagan ustoz. Ana 3 variantdan bittasi endi hozir. Fathulla, Hasan, Sadulla. Sizga bitta yordam qilishim mumkin. Mana shu
Bahodir Murodovni Sharq palatasidagi rolidan kelib chiqadigan bo'lsak, bitta o'xshashlik bor sizda. O'sha nima? O'shandan kelib chiqib balki tortarsiz. Uf, bu serialdagi hozir o'zi o'sha men bilan siz tursak, nima bo'ladi? Nimada farq bor? Yoshda. Yana bo'ldi, chuqurlashmaymiz, o'ylab ko'rasiz endi. Qattiq yordam bo'lib ketadi bo'lmasam, 9-savol uchun 2 million 200 ming so'm pul mukofoti belgilangan. Bu yerda Hasan qoldi, Fathulla, Sa'dulla. Fathulla, Sa'dulla. Bahodir Murodov Charxpalak serialda qaysi obrazni ijro etgan? Fathulla. Shu variant tanlaysizmi? Fathulla qaysi rolni o'ynagan o'zi Charxpalakda? Bilmayman. Eslamayapman. Xo'p. Fathulla variantini tanlaysiz. Qabul qildim. Yordam berdim. Bu yerga ko'zingiz tegdi sizni. Aktyor Bahodir Murodov meni emas, tomoshabinlar. Yo'q, ko'p maqtab oldingiz-da. Aktyor Bahodir Murodov Charxpalak serialida qaysi obrazni ijro etgan degan savol edi. Javoblarini qabul qildim. A variant Fathulla dedilar. Men yordam berdim. Javob noto'g'ri. Yordamim shundan iborat ediki, siz bilan men tursak, sizni bo'yingiz balandroq bo'ladi. Meniki pastroq. Charxpalak serialida Hasan va Husan bo'ladi. Hasanni bo'yi balandroq bo'ladi. Husanniki esa pastroq. Hasan rolini Bahodir Murodov ijro etgan. Tushuntira oldimmi? U yordam emasda. U men Hasanni bo'yi uzun bo'ladi, siz eshityapman hozir. Hasan Husan bo'ladi sizda bo'lsa. To'g'ri, endi u aytolmayman. Nargiz Abdullayeva. Bilaman, lekin eslamayman. Ancha bo'ldi ko'rganmiz. Lekin hozir esladingizmi? Ha, endi esladim. Biz 10-chi savolga yetib keldik. Ha, nihoyatda og'irsa. Endi yaxshiroq yordam bermasangiz bo'lmaydi. Yaxshiroq yordam bermasam bo'lmaydi. Uyga qurib ketmay. Albatta. Xo'p. 10-chi savol. Yo kuyadi yoki pul bilan ketasiz. Diqqat qiling. 2.5 million so'm to'g'ri javob uchun. O'tkir Hoshimovning urushning so'nggi qurboni hikoyasi boshida Shokir qay holatda tasvirlangan? A variant qo'lida bozorliklar bilan uyga kiradi. B variant sandal yonida xomush o'tiradi. C variant dalaga shoshayotgan holatda. D variant yig'dan ko'zlari shishgan holda. Asadni nomi nima edi? Urushning so'nggi qurboni hikoyasi. Urushning so'nggi qurboni. Uchalasi ham ma'no bor uchalasi hamda. Albatta. Juda ma'no bor. Chalg'itish uchun rossa to'g'ri nima qilgan variantlarni. Juda ham. Hozir har birsini tasvirlab bilsangiz, tasvirlab berishim mumkin. Nima uchun unaqa o'tiribdi? Lekin to'g'ri javobni topish. Chunki asarni o'qimaganman. To'g'ri. Bu yozuvchi O'tkir Hoshimovning asari. Ha, urushning so'nggi qurboni. Mana shunda yordam berishingiz kerak edi menga. Mana shunda yordam kerak menga. Xo'sh. Mana shu loyihada tasavvur qiling, yutmadingiz. Shunchaki sovg'alar bilan kuzatdim. Kayfiyatingiz tushadi. Hozir tashqarida issiq havo. Agarda siz qishloqda yashaganingizda siz shu bir imkoniyatdan foydalangan bo'lardingiz. Men sizga bir voqealikni tasvirlab berdim. Agar mana shu voqealikni to'g'ri baholay olsangiz, hozirgi javoblardan to'g'risini topasiz. Topdim. Variantlarni o'qib eshittiraman. Qo'lida bozorliklar bilan uyga kiradi. Sandal yonida xomush o'tiradi. Dalaga shoshayotgan holatda. Yig'idan ko'zlari shishgan holda. Dalaga shoshayotgan paytda. Holatda. Anvar aka, dalaga shabada bo'ladi. Men voqealigimni boshidan o'zingiz gapirib beringchi. Nima dedim? Ko'rsatuvda yutqazdingiz. Kayfiyatingiz tushdi. Yuzga qaytdingiz. Uyga qaytdim. Uy qishloqda. Uy qishloqda. Uy sovuq.
Sandalyonda. Variantlarni boshqatdan o'qib eshitdim. Yo'q, shart emas, sandalyondagi xomush o'tirishi. Men de o'yladim, isib ketdi. Ya'ni o'sha dalaga qarab yurib, haliga shabada shamol degan ma'no. Endi paytda urush paytida shabada esingga tushamadi. Voqealikka qarang, asarga qarang. U yog'ini o'ylamayapman-da. Urush ko'rmaylik, urush ko'rmaganmiz-ku, Xudoga shukr. Bundan keyin ham ko'rmaylik. Men sizga yordam berdim. Ha. Siz shu variantni tanladingiz. Ha, shunday tanladim. O'zgartirmaysiz. Yo'q. Balki o'ylab ko'rasiz. Ay, yo'q. Chalg'itmang. Qatta nima bo'ladi? Qaysi variantni tanladingiz? Sandal yonida xomush o'tirgan. Qo'lida bozorliklar bilan uyga kiradi. Yo'q. Yig'idan ko'zlari shishgan holda. Yo'q. Dalaga shoshayotgan holatda. Yo'q. Balki men sizni chalg'itgandirman. Yo'q. Demak, sizning variantingiz B. Sandal yonida xomush o'tiradi. Sandal yonida xomush o'tiradi. O'tkir Hoshimovning urushning so'nggi qurboni hikoyasi boshida Shokir qay holatda tasvirlangan degan savol edi. Bugungi mehmonimiz. Demak, Anvar Sobirov B variant sandal yonida xomush o'tiradi dedilar. Bu 10-chi savol edi. U uchun 2,5 million so'm pul mukofoti belgilangandi. Hisoblarda 5 million 300 ming so'm pul bor edi. Edi bo'lib qolmasin qilib. Tabriklayman. 10-chi savolga to'g'ri javob. Gap bo'lishimiz emas. Muborakbod etaman, tabriklayman va endi sovg'alarni taqdim etish fursati yetdi. Bu hamkorimiz Avo Platinum kredit kartalaridan maxsus sovg'a. Qolaversa, mana shu plastik kartani sizga taqdim etaman. Bugun jamg'argan, yutib olgan mablag'ingiz aynan mana shu kartaga tushadi. Muborakbod etaman, tabriklayman bu sizga. Rahmat azizlar. Gulduros qarsaklaringiz bo'lsin. Tunu kun istalgan paytda pul olish imkoniyati siz Avo ilovasida 24/7 rejimida ro'yxatdan o'tishingiz va 50 million so'mgacha kredit limitini olishingiz mumkin. Pulni garov va kafillarsiz olish imkoniyati. Limitni olish uchun esa ortiqcha hujjatlar talab etilmaydi. Pasport ma'lumotlarining o'zi yetarli. Kartani bepul onlayn rasmiylashtirish imkoniyatiga to'xtalsak, siz Avo Platinum virtual kartasini olish uchun mobil gadjetingiz orqali Play Market yoki App Store do'konlardan ilovani ko'chirib olishingiz va Avo ilovasida 2 daqiqada ro'yxatdan o'tishingiz mumkin. Bankga borishingiz va navbatlarda turishingiz ham shart emas. Karta Mastercard xalqaro to'lov tizimi asosida ishlaydi. Bu esa to'lovlarni nafaqat O'zbekistonda, balki dunyoning istalgan nuqtasida amalga oshirish imkonini beradi. Avo Platinum kredit kartalarini esa mamlakatimiz bo'ylab o'rnatilayotgan Avo kartomatlardan 30 soniyada qabul qilib olishingiz mumkin. 2 millionga xarid qilib 2 million qaytarish, 50 million so'mgacha limitni bir zumda onlayn oling va kartadagi pullardan istalgan maqsadlaringiz uchun foydalaning. Foizsiz davr tugagunga qadar sarflangan mablag'ni qaytarishingiz kifoya. Ortiqcha to'lovlarsiz va foizlarsiz. Yana bir qulay tomoni shundaki, agar limitdan foydalanmasangiz, pullar shunchaki kartangizda saqlanadi va buning uchun hech qanday foizlar olinmaydi. Siz pullardan kerak bo'lganda, misol uchun 2-3 oydan keyin ham foydalanishingiz mumkin. Limit tasdiqlangandan keyin uni qabul qilish ham mutlaqo bepul. Har qanday xaridingiz uchun 0% sizga ajratilgan limitni istasangiz, yangi smartfon yoki uyingiz ta'miri uchun muhim bo'lgan tovarlarni xarid qilishga ishlatishingiz mumkin. Eng muhimi, buning uchun belgilangan davr ichida hech qanday foizlar yo'q. Foizsiz davr mobaynida qancha mablag' sarflagan bo'lsangiz, shuncha qaytaring. Qarzdorlikni so'ndirganingizdan keyin kartangizdagi limit o'zi tiklanadi va siz yana ushbu mablag'dan foydalanishingiz mumkin.